O'g'limni egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mening qonimda o'tasan. Nima tushunib pismay o'tiribsiz? Chiqarib qo'y. Chiqasini. Boshqa ovqat o'rgatganingizda mayli moyjon. O'shanda chiqmagan jondan umid deb o'qlovlar bitta urgandim. Bilaman kuyovingiz, lekin baribir olgan pullarimizni qaytarishimiz kerak-ku. Siz desam, desam deguncha bir oz serialingizni ko'rmay tursangiz ham bo'lardi. Maloqatxon, bir piyola qahva tayyorlang. Boshim og'rib, yorilib ketay deyapti-da. Xo'p, bo'ladi oyijon. Men bo'ling tezroq. Mana oyijon. Endi bunday qilsak. Nima qilamiz ajon? Bola uyda bo'lib kecha boshim og'ritdi. O'zi shu bog'chaga ming marta rahmat. Kechagi to'polanglardan keyin bugun dushanba bir dam olsak. Ha, ajon. Ertaga seshanba biror ish qilishga tayyorlansak. Ishni qachon qilamiz ajon? Ishni chorshanba kuni qilsak. Keyin choyjon. Keyin payshanba. Ha. Ish kunidan keyin dam olamiz. Unda juma kuni nima qilamiz ajon? Juma kunimi? Juma kuni dam olish kunlariga tayyorgarlik ko'ramiz. Bolani shovqiniga, to'polaniga kuch yig'ib turamiz. Unda shanba yakshanba kuni nima qilamiz? Voy. Shanba yakshanba kuni o'zi shundoq ham dam olish kun-ku. Demak, har chorshanba ish qilar ekanmiz, ajoyib. Oyjon, qo'shnimiz Mercedes olishibdi. Qanaqasini olibdi Mercedesni? Qorasida, oyjon. Ha, qorasidanligini tushundim, qanaqasi ekan. Voy, oyjon, tushunmayapsizmi? Qora Mercedes dedim. O'zingiz afandimisiz? Qanaqa qora Mercedes? Harflari bormi? Masalan, BMW'ga o'xshagan modellari bo'ladi. Yo'q, harflari yo'q ekan. Unaqasi bo'lmaydi-ku. Mana turibdi-ku. Faqat raqamlari xolos. Raqam hamma mashinada bor-ku. Ha, u davlat raqami. Necha ekan raqami? Chiroyligidan olibdimi? 600. Ha, chiroyli raqam. Oldida harfi bormi? Yo'q, harfi yo'q. O'zi raqam oq, to'r burchakda yozilganmi? Yo'q. Mercedes-da mashinani o'ziga yozlar ekan shakilli. Ay. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, o'zingiz yaxshi borib keldingizmi? Sinfdoshlaringiz yaxshi ekanmi? Ha, yaxshi. Mana qarang, rasmga tushdik. Qani? Oy, mana bu yoningizdagi kim? Tanimadim. Biznikiga kelmagan shekilli-ya. Qaysi? Mana. Ha, nega kelmaydi, oyijon? Bu munojat-ku. To'yimizda sizga yoqmagan qizchi? Qaysi? Domba o'rtog'ingizmi? O'sha oyijon. Ozib ketganini buni. Ha, rosa o'zgargan-a. So'ramadingizmi? Qanaqa qilib qosibdi? Hamma so'radi oyijon. Aytishicha, kartoshka, sabzi va lavlagimish. Nima qilish kerak ekan ularni? Qaynatish kerak ekanmi yoki qovurish kerak ekanmi? Yo'q. Kuvlash kerak ekan.
Bir tonni hosil olishibdi bu yil ajoy. Unda menga to'g'ri kelmas ekan. Ish degan hech ham tugamas ekan-da. Voy! Nolayapsizmi? Shu ham ishmi? Axir bu badan tarbiya-ku. Yo'q ajoy. Nolayotganim yo'q. Afandi, hozir siz tekin shaping bilan shug'ullanyapsiz-ku. Odamlar pul berib, terga botib harakat qilishadi. Sizga esa ertalabdan kechga bepul shaping tashkil qilib qo'yibman. Ha, siz menga rahmat aytishingiz kerak. Rahmat, ajoy. Shunchaki bir dam olishlarga chiqsak. Bir kun umuman supurmasam, ovqat qilmasam qanaqa bo'larkin deyman-da. İyi, halitdan ha? Ha demay, o'g'lingiz katta bo'lib qoladi. Arzimaga 20 yil chidasangiz, qaynona bo'lasiz. Keyin o'tirasiz. Mana menga o'xshab tebranib, keliningiz esa sizga xizmat qiladi. Ha, 20 yil. Arzimaga vaqt ekan ajoy. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ukang telefon qildi hozir. Ketayotgan ekan, zarur ish bilan bir haftaga. Yo, u ketayotgan bo'lsa sizga ne telefon qiladi? Qaynota-qaynotam maza qilib dam olishga ketishgan ekan-ku. Yangi kelin bir o'zi qolmasin, opam biznikida bir hafta turib tursinlar deyapti. Rostdanmi? Zo'r-ku? O'zing gaplashasan, tushundingmi? Meni rosalar deb aytgan. Ukangga va'da berib qo'ydim. Noh ketaver. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Ha? Tinchlikmi? Xo'p bo'ladi deb qoldingiz. Ha, oyijon, o'g'lingiz telefon qildilar. Ukam ish bilan jo'nab ketayotgan ekan. Oyim bilan dadamlar dam olishga ketishgan. Yangi kelin uyda yolg'iz qolmasin. Opamlar biznikida turib tursin degan ekan. Bular rozi bo'ptilar. Voy. Menchi. Men ham rozi bo'libmanmi? Oyjon, ikkita kelinmiz-ku. Bekor o'tirmaymiz. Hamma murabbo, kompot, tuzlamalarni yopib kelamiz. Haligi ovqat qizartiradiganini ham yas qilib kelaman oyjon. Xullas uyda bo'sh banka qolmaydi. Agar bunaqa bo'lsa, mayli. Men roziman. Rahmat, ajoy. Rahmatni keyin aytasiz. Hozir birinchi bo'lib olgan narsalaringizni qaytaringchi. Voy jonim mani. Voy, shunaqa ham xursand bo'lib ketyapmanki. Nimaga, voy jon? Siz kelib, uyim to'ldimi? Onam hech qattiq qo'l bo'lib o'rganmadilar-da. Qaynonamdan o'rganganlarimni bugun bir qo'llab ko'ray-chi. U tillalarni aytayapman demaysizmi? Arzimaydigan darajada mayda narsa. Kulgili. Qaytar berarman. Ha, shunday o'g'limni berib qo'yganman-ku, baxtli bo'lmaysizmi? Yax desangiz, qo'lingizga qo'nib turadi. O'g'limni egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mening qonimda o'tasan. Nima tushunib pismay o'tiribsiz? Chiqib qo'y. Chiqasini. Boshqa ovqat o'rgatganingizda mayli moyjon. O'shanda chiqmagan jondan umid deb o'qlovlar bitta o'rgandim. Bilaman kuyoviz, lekin baribir oyga pullarimizni qaytarishimiz kerak-ku. Siz desam deguncha bir oz serialingizni ko'rmay tursangiz ham bo'lardi.